Qoldi. Chorvoq köyünden sen Cuma bozordan men bo'lgandim. Yo'q, gapirgan men eki qilganim yo'q. Nima kerak endi. Endi bunday da. Buni tam so'ragan oladi. Tam so'ragan oladi. Neyse o. Ey! Telefon ol. Ana rahmat aka, ketdi. Voy ey. Bunaqa chaqirim. Kim? Nechi pul aytyapsiz aka? 36 dan. Nechi pul so'rayapsiz? Ey. Ha, bunisini 32, bunisini 33,5 so'ralyapti. Bo'g'oz. Kimdan bu? Nechi pul aytyapsiz? Buni 30 million baho qo'yamiz. 30 million baho. Bozor 26 million so'rayapti. Necha oylik bo'g'oz? Xonligi 2 oylik. 2 oylik bo'g'oz. 30 million baho aytilyapti. 26 million bozor so'rayapti. Bu yerda savdo bo'ladigan joylardan. Sotildimi? Yo'q aka. Televizorga chiqarmaydi. Nechi pul baho aytyapsiz? Televizorga deyapmiz aka. 30 million. Bozor so'radimi? Ha, so'rab turibdi aka. Nechi pul so'rayapti? Buni aka 25 millionga bermayapmiz. 25 million so'rayapti. 30 million bahosi. Necha oylik bo'g'oz? Aka 6 oy. 6 oylik bo'g'oz, birinchi qoringa. Nechi pul aytyapsiz? Kimdan bu? Nechi pul aytyapsiz aka? 26 million. Bozor nechi pul qilyapti? Mana rais bo'g'ilni 21 million so'm qilyapti. 25 million so'm. Baho aytilyapti 25 million. 21 million so'm so'rayapti. Bundan ikkita yana ikki qarish bo'ladi. Kimdan bor? 5 million kami bu ikkovi. 60 million ikkalasi. Kam bor. Necha oylikdan bo'g'oz? Valla tayyor ikkovi. Kuni qolgan, ha? Ikkalasi 60 million. Buyoqdan keling. Hali g'unojin deyishyapti. Mana tishi. Manisi, mana. Endi tishi olgan. Ikki kurak tish qizil. Nechi pul bo'ldi aka? Nechi pul bo'ldi? Buqachalar 34,5 ikkitasi. Ketdi sotib. Nechi pul deyapsiz bu oq sigirni? 25 million. Bo'g'ozmi? Necha oylik? Nechi pul so'radi bozor? 25 million. Hey, 34 million qilyapti. 40 million aytyapsiz, 34 million bozor so'radi. Bozor so'rayapti. 40 million aytilyapti, bozor 34 million. Necha oylik bo'g'oz? Bu 8,5 oylik. Nechinchi bolasiga? 3-chi bolasi. 3-chi bolasiga. Qornida. 8 oydan o'tgan. Mana sariqchani. Shizu. Bolasi metalga birisini. Sizlardanmi bu? Nechi pul baho aytyapsiz? 30. Bozor so'radimi? 30 million baho aytilyapti, 25 million so'rayapti. Oybek. Aka yaxshilab qo'y mashina. Qo'shvoy. Onasi mana bu bolasi. Savdosi bo'lyapti. Nechi pul bo'ldi? 39 million ona bola. Baraka bo'ldi. Arzu, yaxshi. Bolasi buqacha. Qaysi kanaldan chiqadi? 39 million so'm sotildi. Bolasi buqacha. Sigir bo'g'ozmikan? Sigir bo'g'ozda. Bunda ixcham xonadon bo'lib sigirchamiz chiqdi. Bolasi nima? Ha, bolasi. Bolasi nima? Bolasi urg'ochi. Urg'ochi. Nechta sutga? 5 ta sutga, birinchi. 5 ta sutga, birinchi qoringa tuqqan. Nechi pul baho aytyapsiz? 12 million deyapmiz. 12 million. Bozor so'radimi? Ha. Nechi pul so'radi? 10 million dedi. 10 million bozor so'radi. 10 million so'ragan bo'lsa berish kerak edi-da. Yo'q, nasiya dedi-da. Bolasi bilanmi? Ha, bolasi bilan, ha. Ona bola. Ha, arzon bo'lsin-da, ye. Katta mollarga pul yetmaganlar ixchamidan olsin. Bolasi o'zi. Bolasi buqacha. Nechinchi bolasi? Bu ikkinchi bola. Ikkinchi bolasi. Nechta sutga? 10 ta sutga. 10 ta sutga garantiya. Nechi pul baho aytilyapti? 35 deyapmiz. 35. Bozor nechi pul so'radi? 31 million 32 ga so'rayapti. 31 million 32 million so'rilyapti. Bozor 35 million. Bolasi mana buqacha. 20 kunlik o'qishcha. Yaxshi sifatli buqacha. Nechta sutga? 10 ta sutga. 10 ta sutga garantiya. 10 ta sutga garantiya. Beryapti. 10 ta sutga garantiya beraman deyapti. Bir so'm pul bermay olib ketib, sovib ichib pulini bersin. Ana shunday. Olib borib sinab, Yo'qsa pul bersin. yo'qsa pul bersin deyapti. Kelishtirib beramiz. Yana bu Kelishtirib. Yana bu talab bo'lyapti ekan. Nomer nima qildi, qo'yamizmi? 99lik 99lik 728 728 60 22. 60 22. Mana shu sigirlardan ko'p, yana aytaversa. Sigirlardan ko'p ekan. Bemalol telefon qilaverasizlar. Arzonlaridan ham bor ekan, puli